Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Metal Pro kanali. Ko'rib turganingiz bozday silgahorlarimiz. Bo'yi 50 lik, uzunligi 5 metr, tagdasi esa 11 metr, uzunligi ana bu yoqda ham bor. 8 metrli bozday silgahorlarimiz. Bularning har 2,5 metrda bittadan choklar bo'ladi. Choklarga mana plankalar qo'yib beriladi. Bularning 1 metrli narxiga keladigan bo'lsak 230 ming, 225 ming atroflarida bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu yoqda ham xorlarimiz bor. Bu yoqdagi xorlarimiz 6x6 profildan bo'lgan. Bo'yi 38, uzunligi esa 5,5 metr. Bu profillarimiz mana bunday profilda yasalgan xorlarimiz. Mana shu yerda sverkalari hamma yog'i joyida bo'lgan xorlarimiz, mana choklari. Bu xorimizning 1 metri 200 ming, 190 ming atroflarida bemalol murojaat qilaverasizlar.